Bu yer endi yangi дом, yangi ish jarayoni ketyapti. Yangi xonasi. Bu yerga ham xuddi shunday москитный сетка. Mana. Derazani ochib yopilishiga xalaqit bermaydi. Plisi va kombo. Bu yerda mana mebel chakilarimiz ham ishlayapti yangi дом da. Kimga ham shunday mebel xizmati kerak bo'lsa, necha nomer, aka, ustalar nomer necha, bitta aytib yuboringlar. Men Instagramga qo'yamanda buni. Usta kim edi? Men. Kim, ismingiz nima? Shavkat. Shavkat usta bu yerga полный mebellarni Farhod posyolkadagi yangi дом larga установка si hammasi ichida, bergan pullaringiz o'zingiz bilan qoladi. Bitta nomeringizni ayting, aka. 90lik 90lik 504 57 06. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, hurmatli kuzatuvchilar, bemalol Shavkat akaga chiqib olasizlar. Mebellarni sifati, ishiga javob.